Assalamu alaikum. Kitap okuş munbiri Avlatlar torbetiga hoş geldiniz. Ben Nuriye Rahman. Bugün ben Şevsariye'nin Vali rayonidagi Verkoren degan tağlıq kentde. Kolumda sizlarga ayda bir qitim okup berdigan Yar Muhammed Tahir Toğluqning Qaida yo'sullarimiz namli bu katta kitabı. Ötkende bu kitapdan sizlarga xalq yomon ko'radigan ma'naviy illatlar degan mazmunning birinchi bölümünü okup bergandim. Bugün axirini okup beraman. Xo'sh, tema susluq mahrumlikqa sabab bo'ladi. Qadimki Uyg'urlar ishda so'ralmilik va susluqni uzoqlik deb atagan. Buningdan xalqimiz har qanday ishga jiddiy, astoydil, mas'uliyatchanlik bilan kirishib, tashabbuskorlikni qo'lga keltirishning muvaffaqiyatga yo'l berdiganligi, so'ralmilik va susluqning ishning paytini qo'ldan berib qo'yishning mag'lubiyatga so'rab kiradiganligi haqidagi bilishga ega bo'lganligi chiqadi. Har qanday ishning o'z payti va qarali bo'ladi. Hech qanday ish o'z qaralidan burun yoki keyin yuz bermaydi. Bir ishning 1 minutlik fursati so'ralmilik bilan qo'ldan berilib qo'ysa, bütün ömrünü sarf qilibmi u fursatni qo'lga keltirgili bo'lmaydi. Shunga Uyg'urlar ikki ishni yomon ko'radi. Biri ishda so'ralmilik, bo'shanlik, yana biri ishda aldiraqsan odam. Har ikkisi mag'lubiyatga sabab bo'ladi. Aldırmay kütkülük işqa paytni dal, hey hekim iş bulur öz paytida hal. Bu beytdimi susluq va aldiraqsanlikning har ikkilisi yomon natija berdiganligi haqidagi yakun o'tirg'a qo'yilgan. Bu ma'nodan olganda Uyg'urlar har qanday ishda paytni kutish, payti kelganda minutmi fursatni qo'ldan bermay keskin bo'lishni qo'llaydiganligini ko'rgili bo'ladi. Aqlning tizgini g'azab, tanning o'ziqimi g'azab. Aqlning tizgini g'azab, tanning o'ziqimi g'azab. Mahmud Qashqari urilgan degan so'zni izohlab, doim ko'pib ketadigan. Bu g'azabidan doim tulumdek ko'pib ketadigan odam degan. Uyg'urlar tamkinlik, ig'ir besiqlikni fazilat va oqillarning ishi deb qarab, g'azab va yengiltaklikni aqldan begonalik va fazilatsizlik deb ayblab kelgan. Qadimgi zamon Uyg'ur tilida g'azabni o'vka deb atagan. Yusuf Asojib g'azab, o'vka haqida mundaq misralarni tizgan. G'azab birla ochiq kishiga yomon, chekar tan hamisha bulardan ziyon. Adam uchun g'azab bilan ochiq shundoq yovuzki, u ikkisidan yurak va tanga zo'r ziyonlar yetadi. Qiziqqan bo'lsa inson bilimsiz bo'lur, g'azablansa odam aqldan qolur. Odam qiziqqan bo'lsa bilimsiz, nodon bo'ladi. Agar g'azablansa aqldan mahrum bo'ladi. Yusuf Asojib tilga olgan o'vka g'azabning eti. Mahmud Qashqari tilga olgan urilgan, ko'pgan, ko'pib ketgan degan so'z g'azablangandan keyingi o'pka va badanning holati. Mundaq chaqda qonlarning harakati tez bo'ladi. Menga ko'proq oksigen talab qiladi. Biroq yurak yana o'z o'pkining ikki qanati tarafidan qattiq qisilganligi uchun u menga normal qon va oksigen yetkazib berish iqtidoridan mahrum bo'ladi. Shunga kallimi normal holatdagidek ishlamaydi. Yurakmi zo'r qilib zaxm yeydi. Bu holat uzoq davom qilganda qon tomirlari yerilib, hayotga xavf yetkazadigan yomon oqibatlarni paydo qiladi. Yana bir jihatdan qaraganda, g'azabda qilingan ish pushaymondan boshqa hosil bermaydi. Shunga klassiklarimiz bu haqda yuqorqidek qimmatli tavsiyalarni qilgan.
Qutulmaz qulluq təma qulluğudur. Suq, yəni aç göz, tamaxur. Suq tamaxur, pəskeş adam. Suq erkek, körsətküç barmaq, bigiz qol. Bu barmaq heris boludu. Çünki tamaqqa həmmədin burun muşu qol uzutuludu. Ups. Yuqorqi izohatdan ko'rdikki, Uyg'urlar tamaxur odamlarni oshko'z, pastkash kishilar qatorida sanashgan. Shunga tama harom degan aqida xalqimizning har bir odamga o'z kuchiga tayinib yashash, boshqalarga yo'lni olmaslik, ham boshqalarga tama qo'lini sunib, o'zini pastlashtirmaslik. Tama sababli pastgashlik bilan kalla so'qishtiradigan, ikkiyuzlilik qiladigan yomon xo'ylardan ozod bo'lish haqidagi fazilat talablarining biri bo'lib keldi. Mahmud Qashqariy yuqorqi izohati Yusuf Xos Hojibning tuvandagi beytlarida nihoyatda ro'shan yo'riydi. Kimki tamaga bo'lsa asiri qul, qutulg'ay uningdan o'lim birla ol. Necha bo'lsimu qul ko'zi to'q u xon, heris baglikidan qul yaxshi hamon. Köyümchan xodim ol kishi bag'ridak, beg'irdan yaqinroq yurak qonidak. Mana bu Qaraxonlar davridagi Uyg'urlarning qimmat qarshidagi hayot falsafasidan bir nadir ulgu. Qadimki zamonda biz hozir qo'llanayotgan umunush so'zi tama ma'nosini bergan. Suq so'zi oshko'z, herisman ma'nosini bergan. Tamagar odam oshko'z bo'ladi. Oshko'z odam ham tamagar bo'ladi. Odamni tamagarlik bilan oshko'zlik har baloga soladi. Eng razil qilmishlar tamagar, ochko'z odamlarning qo'lidan keladi. Chunki ularning ruhiy dunyosi quruq, o'zini qadrlash, o'ziga ishonish istagi yo'q. Yusuf Xos Hojibning yuqorqi selishtirmasi uningga eng tipik misol bo'la oladi. Haqiqiy baglik o'z-o'ziga xo'jalikdir. Tamaxur odam mangu o'ziga xo'ja bo'la olmaydi. U kimdan bir luqma manfaat yetsa, shuning asri va quli. Tamaxurning tili tutilgan, haq nohaq tuyg'usidanmi mahrum bo'lgan. Xo'rliq, haqoratning nimaligini butunlay unutgan bo'ladi. Shunga tamagar, ochko'z odamlardan neri qochmoq lozimdir. U senden nep alsa aka, tağa, dada deveradi. Senden nep alalmaslıqqa ko'z yetgandan keyin darhol yuz o'rib sana hatto ziyonkashlik qiladi. Ajoyib bir chiroyli temalar qo'yilgan ekan bu maqolda. Valaqtakkurlikmi bir xil psixik kasal. Valaqtakkurlikmi bir xil kasal. Xo'sh, qadimki Uyg'urlar til axloqiga nihoyatda ahamiyat beradi. Az so'zlash, soz so'zlash, ming gapning tugunini bir so'z bilan yeshish xalqimizning til axloqiga qo'ygan muhim talablarning biri edi. Mahmud Qashqariyning ma'lumotiga qaraganda, qadimki zamonda to'li gap qiladigan, ma'nisiz, ahamiyatsiz gaplarni setib, kishilarni bearam qiladigan kishilarni mungan kishi, ya'ni to'li so'zlaydigan kishi valoq takkur deb ayblagan. Mana shuningdan chiqib, xalqimiz ko'p so'zni tushangila bo'lmas, tik qiyoni yiqitqila bo'lmas deb ko'p so'zning ma'nisiz, tushuniksiz bo'ladiganligini xuloslagan edi. Shu ma'nodan chiqib, ko'p gap qilishni fazilatdan yiroq deb ayblash Uyg'urlarning fazilat talabidagi bir o'lcham bo'lib kelgan. Uyg'urlarning til fazilatida har qanday o'rinliq so'z bo'lgan taqdirdimi avval so'ralishi kerak. So'ralmasa, aytilgan so'z o'zining qimmatini yo'qotadi.
Agar so'ralmay turibla so'zlashga til ochsa, uni hayvon otisi bo'ladi. Xo'sh. Yana Yusuf Hasajib bu nuqtada so'ramoq er bo'lsa, javob kishi bo'ladi. Ikkisi qo'shilsa, o'g'il dunyoga keladi. So'ralmasda aytilgan so'z nikohlanmay juplashgan fohishaga o'xshaydi deb qarg'an. Uyg'urlarning til fazilatida ko'p anglash, oz gap qilish ta'kidlandi. Ko'p so'z bilan bo'lmas olim kishi, ko'p anglab bo'lur u olim to'r beshi. Alisher Navoiy shundoq degan. Ham uzun, ham bema'ni so'z agar suratga kelsa, uning surati paqig'iga o'xshaydi. Mahmud Qashqariymi divanning kirish so'zida "Men ishni yenikletish va kitobni ixcham qilish uchun har bir qabilaning so'z yasashga asos bo'ladigan tüp so'zlarni aldım. Chunki so'zning qisqasi yaxshi" degan. Shundoq o'lchamni qo'yganligi uchunmi asar turk tilli xalqlarning butun hayotini shuncha atrofliq aks ettirib berganligiga qaramay, bu qomus ashundoq meg'izliq chiqqan. Xo'sh, yana bir tema. Mijozi yomon odam nega borsa yolg'iz qoladi. Uyg'ur xalqi mijozi to'ng, xuyi yomon, chechilg'oq, urushqoq, odavatxo'r kishilarni mijoz xarakteri nachar odam deb qaraydi. Bu xil qarash qadimdan tortib davomlashib kelayotganligini Mahmud Qashqariy vassi orqali bildik. O'z davrida badxuy, mijozi eski odamni cho'tur kishi deb atagan. Yaxshi mijoz odamning baxti va do'sti, yomon eski mijoz odamning dushmani. Badxuy odamning ko'ngli aram topolmaydi. Xo'shal-xo'ram o'talmaydi. Badxuy odamning umrimi qisqa bo'ladi. Shunga Uyg'urlarda yaxshi xuy oltinning qimmat degan gap bor. Badxuy odam o'zini ranjitadi, boshqalarni aramida qo'ymaydi. Odamning chekirdagi ochiqlik bir ne'mat, buzuqlik bir ofat. Shuningdan chiqib yaxshi xuluq ming kimxob to'ndan yaxshi deyilgan. Xo'sh, yangi bir tema. Eng past nas kun yaloqchining kuni. Mahmud Qashqariyning ma'lumotidan qaraganda, qadimgi Uyg'urlarda yoqi-yuqi er, xoshomatchi, yaloqchi odam degan ma'noni bergan. Yoqi-yuqi degan so'z asli yundi, yaloq, yuq degan ma'noda bo'lib, yaloqchi demak, ozg'ini yundi yaloqning ta'masida 4 putliq bo'lib, boshqalarning oyig'ida o'milaydigan. Yaxshi bo'lsin, yomon bo'lsin, qulchilik bilan uning ta'rifini oladigan. Xaraktersiz, aqidasiz, maydonsiz, haq-nohaq tuyg'usi yo'q kishilarni ko'rsatgan. Ularni yaloqiga, ya'ni yuqqa o'xshatganlikning o'zila yaloqchi odamlarni qadimdan tortib xalqimiz intayin yomon ko'rdiganligidan iborat bir yaxshi odatdan xabar berdi. Yaloqchilar her zamonda, her makonda bor. Ular bir parcha so'ngak tashlab bersa, kim ola desa, shuning ta'rifini elib qavaydi. Undaqlardan hech kimga vafo kelmaydi. Chunki o'zining qadr qimmatini bilmay, boshqalarning oyig'ida o'miligan, o'zini o'zi xorlashqa ko'ngli unigan odamdan yana qandaqmi vafo, sadoqat, yaxshilik deganlarni kutgili bo'lsin. Qadimdan tortib hozirgacha har zamon, har makonda yaloqchilar bor. Ular naslik va pastlik bilan kun o'tkazadi. Ularga hargizmi ishonmaslik, ularning maqtab uchirishlariga ushmaslik, bo'lsa ularning tapan yalashlariga yo'l qo'ymaslik kerak. Chunki bala qazo kelsa, mana shundoq pastkash odamlardan keladi. Yaloqchilar oldida mudofaa qalqidini tashlamaslik donolik hisoblanadi. Yaloqchilar oldida mudofaa qalqinini tashlamaslik
danalıq hesaplanır. Siz dana mı? Xoş. Yana bir tema. Şalğut adamның ruhi mi şalğutlaşıdır? Mahmud Qashqari xaliqlik degan so'zni izohlaganda xaliqlik degan jumlani tuzgandan keyin uni shalg'ut odam, tegi past odam, aslini yo'qotgan odam deb sifatlaydi. Mahmud Qashqarining bu mavqasi o'z davridagi Haqqoniya xalqining tushanchisinin aks etishi bo'lib, diqqat qilishga arziydi. Birinchi, biz bu mavqadan turk tilli xalqlarning nasl o'zgartish, naslini bulg'ash, asli nasliga osiylik qilishni qattiq yomon oladigan, undaq odamlarni past ko'radigan bir an'anasini his qila olamiz. O'z davrida qabila, urug' surishtirib yashayotgan qabiladoshlik, urug'doshlik tuzumida nasl nasabga intayin ahamiyat beradi. Bo'libmi o'rda mezonlarida, o'rda xodimlarga nisbatan talab texmi qattiq bo'lib, agar biror shahzoda yot qabiladan yoki hukmron tabiqiy hisoblanmaydigan qabiladan o'ylanmoqchi bo'lsa, u erning haqonligiga varislik qilish huquqi bo'lmaydi. U erning haqonlikqa varislik qilish huquqi bo'lmaydi. Ikkinchi, odamning teni shalg'utlashsa, ruhimi shalg'utlashidu deb qaragan. Shuning uchunmi shalg'ut odamni faqat shalg'utlik aloyidligini askartish bilan qanoatlanmay, uning ruhimi buzilgan pastkash odam ekanligini ta'kidlaydi. Bu yerda diqqatga texmo arziydigini aslini yo'qotgan degan sifat, demak aslini yo'qotgan, aslini unutgan odamda o'z nasli, o'z qabilasi, tava bo'lgan, alga bo'lgan sadoqati ojiz bo'ladi yoki bo'lmaydi. Uning qalbi allaqachon boshqalar tarafidan igilib elingan bo'lg'achqa, yuragi shu tarafga so'qadi. Undaq odam hayot mamatlik paytlarda qarg'a kelmaydi. Baribir o'zining past tabiatini oshkorlab qo'yadi. Uchinchi, biz yuqorqi tushunchaga ulab, yana shundaq bir shalg'utlikni askartib qo'yimizki, shalg'utlik yolg'iz nasl o'zgartish orqali yuz bermaydi, balki ruhdimi shalg'utlik kelib chiqadi. Bir odamning ta'lim tarbiya muhiti, ruhiga singdirilgan narsa, ustozning ideologiyasi, yashash sharoiti, boshqalar bilan quyuq o'rlishishi qatorliq omillarmi ruhning shalg'utlashishini keltirib chiqaradi. Bir qonuniyatni unutmaslik kerak. Bir odamni qandoq odamning tarbiyalashiga topshirsa, u odam shu odamni tortib yetiladi. Qandoq odamlar to'piga qetilib cho'ng bo'lsa, shundoq odamlarning tipidan bo'lib yetiladi. Ba'zi detallarda ruhning shalg'utlashishi tanning shalg'utlashishidanmi ig'ir oqibatlarni elib keladi. Xo'sh, yeni bir tema. Ruhdagi takabburlik gavdadimi aks etadi. Qadimdan tortib takabburlik so'kilgan, insoniy fazilatga yot qilmish deb qarab aytnib kelingan bo'lsa-mu, biroq takabburlik, manmanchilik inson tabiatidagi bir ojizlik bo'lg'achqa, tarixdan buyon yana mavjud bo'lib keldi. İnson tabiatidagi narsani aytlash bilan, tarbiya bilan o'zgartgini bo'lmaydi. Hop, miyada yo'g'on bir chivin uchib yuradi. Ketaman. Nima emas ketdi, harkam bu. Ketaman, odamni qo'yib. Oy. Köpemsem nimdaq. Öttürüp etmejmi seni? Qanday qilma öttürüp etay. Ketayak. Ölmedi lekin urib qo'ydim. Mening qizim mardin shundaq qo'rqdi-da. Elim yaxshi, men qo'rqmaydi ekanman, bo'lmasmi?
Bu qiyanın yeniği kelip ottağın pokkada uçup geçiş ehtimallarım batdı. Şunundan bolsun qoqmaydı ekanman. Xo'sh, davomlashtirib qo'y. Jamiyatda bir qism yuqori obro'li, mo'tivar odamlar bor. Million puli bor boylar bor. Yana hech narsaga qurbati yetmaydigan, ma'naviyatimi zaif, iqtisodiy kuchimi ojiz kishilarmi bor. Kishilar amaldorlarni, boylarni takabburlik qiladi deb qaraydi. Amaliyotda ish undaq emas. Mərtəbəsi şuncha yuqori kishilar bor. Ular shuncha kamtar, oddiy sodda kuyimchan keladi. Yana bir qism bugun topsa, atisiga yo'q. Jamiyatning to'van qatlamiga ta'alluq kishilarmi bor. Ularning takabburlikdan, g'odiyishidan belining sunib ketmaganiga hayron qolamiz. Shunga takabburlik uchun boy kambag'allik, yuqori to'banlik o'lchami bo'lmaydi. U odamning tabiatidagi bir xil kasallik. Dunyodagi hamma millat takabburlikni yomon ko'radi. Kamtarlikni maqtaydi. Uyg'ur xalqi takabbur kishilarning ruhidagi takabburlikning gavdasidagi ifodasini mundaq bir kinoya idiom bilan obrazliq gavlandirgan. Onun ayagusi ortdi. Onun qovurg'usi ortdi, ko'paydi. Bu hol takabbur kishilarning g'adaygan, olchanglab mangan holatiga kinoya edi. Ma idiomni yana bir o'qiychi. Onun ayagusi ortdi. Onun qovurg'usi ortdi, ko'paydi. Bu hol takabbur kishilarning g'adaygan, olchanglab mangan holatiga kinoya edi. Undaq odamlarning qovurg'usi boshqa odamlarnikidan ortib ketgachga tangpo'nliqqa buzilgan, egilmaydi. Buningdan xalqimizning takabburlikni yomon ko'radigan an'anasini ko'rgili bo'ladi. Yuqorqi kinoyaning ma'nisiga Teyipjon Eliyevning muni ruboyisi eng yaxshi yeshim bo'ladi. Bek yaxshi ko'raman bu ruboyini. Egiladigan olma shoxlari, mevasi qancha o'xshagan seri, kamtarlik bilan odam chiroyliq satlashadigan g'adaygan seri. Xo'sh, yangi bir tema. Aslini unutgan odamni qatiqlik atash. Aslini unutish, asliga vafosizlik qilish, aslini yo'qotish osiylikla emas, balki o'zini o'zi o'ldirish, o'zining yiltiziga palta urish deb bilgan ajdodlarimiz nasl, nasabga intayin jiddiy pozitsiyada muomala qilgan. Nasl o'zgartish sholg'utlashishdan derak beradi. Sholg'utlashish shu millatning yo'qilishining muqaddimasi edi. Mana shuningdan chiqib sholg'ut odamni qotiqliq degan edi. Buning ma'nosini Mahmud Qashqari sholg'ut odam, tegipas odam, aslini yo'qotgan odam deb yashgan. Qotiqliq. Buningga xalqimizning va Mahmud Qashqariyning aslini yo'qotgan odamga bo'lgan qat'iy pozitsiyasi singan. Uyg'ur xalqi nasl, nasabga shundoq jiddiy qaraganligi, sholg'utlashishga qat'iy qarshi turganligi, o'z xalqining an'anaviy yo'soniga yuksak hurmat qilganligi uchun necha ming yillik tarixiy tanlash va shallash kurashida g'olib kelib, mavjudligini davomlashtirib 21-asrga qadam qo'ya oladi. Bu millatning vujudidagi millatiga bo'lgan aqida e'tiqodning g'alabasi edi. Qadimki Uyg'ur turk tillik xalqlarning pozitsiyasida muomala, munosabatlarda aslini yo'qotgan odamni tegipas odam deb qaragan. Chunki o'z millatining qimmat qarashidan, estetik tuyg'usidan, tarix, madaniyatidan, orzu, armonlaridan yuz o'rgan odam albatta past odam deb qaraladi.
Өзінің milletiga vafo qilmagan odam hech qanday odamga vafo qilmaydi. U faqat bir non kuchkili edi. Bu ma'nodan chiqib Mahmud Qashqari aslini yo'qotgan odam bilan past odamni barobar o'rniga qo'ydi. Mahmud Qashqari yiltiz so'zni o'xshatish yo'li bilan urug' jamoatga qartilibmi keladi. Ya'ni to'pluq yıldızlıqni tegi-takti bar odam degan. Buningdan qaragandimi, yiltizini izlash, yiltizini qo'rtib qo'ymaslik qadimki Uyg'ur turk tillik xalqlarda qat'iy bir odat bo'lganligi chiqadi. Tamam. Xo'sh, shuning bilan qoida yo'sullarimiz degan bu kitobdagi xalq yomon ko'rilgan ma'naviy illatlar degan bu bo'limni to'liq o'qib tamamladik. Bu bölümdeki məzmunlarını şəxsən mən özüm oxuyub etib, özümdə xeyli köp yetersizliklərinin varlığını his qıldım. Sizlərçü? İnsançılıqda azdır köpdür yetişsizliklər buludu adamda. Muhimi şularını tonub yetib, özgərtib, texmi yaxşı bolışqa tirişiş. Şundaq-ku? Ma'qul əmsə, hörmətli qeyrindaşlar, bugünkü kitap o'qishimiz mushagicha bo'lsin. Kelar qitimliq programmamizda ko'rishaylik. Xayr, xush, omon bo'laylik. Hozir sizlarga asar o'qib bergan yana bir tafsiliy ko'rsatay. Mana bu ko'takning ustida o'tirib o'qidim. Andin mana bu keynim yo dedim-ku. Asli mayada o'tirib o'qoy degandim, lekin qarsam sal diqqatsizlik bo'lib qolsa, mayoqqa tushib ketadigan gapda. Ay. Xudoyim o'z panohida saqlasin. Aman esallik hammamizga yor bo'lsin. Vaqt xeyli bir yag berib qolgan bo'lsa-mu, quyosh yana shundoq chiroyli porlab turibdi. Wow. Güzel, güzel. Tağның havası, tənnin davası. Salamet bolaylık qeyrindaşlar.
yemese, yemesem yese. Bu bir narsa ya. Hoş. Ama bir karıydı. Ama bir karıydı. Hoş. Uy. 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 Hoş. Mana hoş deb qaraymiz. Assalomu alaykum deb qarashimiz, xo'sh degan qarashimizmi? Xo'sh amsa. Xo'sh. Xeyr xo'sh. Vet du vad man ska göra?